Farzandlar 5 xil bo'ladi. Birinchi, ota-onasi buyurgan narsani qilmaydi. Bunday farzand ota-onasiga oq bo'lib qolishi mumkin. Ikkinchi, ota-onasi buyurgan narsani yoqtirmay qiladi. Bunday farzand ajru savobga erishmaydi. Uchinchi, aytilgan ishni qiladi, ammo minnat bilan, uf tortib, ovozini balandlatib qiladi. Bunday farzand gunohga botadi. To'rtinchi, buyurilgan ishni chin ko'ngildan qiladi va buning uchun ajr savob oladi. Ammo bunday farzandlar kamdir. Beshinchi, ota-onasi hali aytmay turib, ular xohlagan narsani qiladi. Mana shunday farzand ota-onaga yaxshilik qilganlarga va'da qilgan savoblarga erishadi. Bunday farzandlar juda nodir bo'ladi. Shu oxirgi ikki xil farzandlarning umri va rizqi barakotli, qalbi shod bo'ladi. Ishlari doim o'ngidan keladi. Mana shu Allohning fazli bo'lib, Alloh uni xohlaganiga beradi. Alloh buyuk fazl sohibidir. Allohim, barchamizni ana shunday farzandlar qatorida qilgin. Agarda ushbu kitob sizga qiziq bo'ladigan bo'lsa, batafsil ma'lumot olish uchun bizga obuna bo'ling.